Keyingi qismga o'tdik. Keyingi qism zada feature, feature sectioni. Bu qismda mana ko'rib turibmiz, 4 ta kolumnadan iborat, ya'ni ustundan iborat. Bundan tashqari bizda yana prosrochka degan bo'lsak, bu ham 4 ta kolumnadan iborat. Keyin yana pastga tushamiz. Bu yerda mana 2 ta kolumna, ya'ni rasm qismi va content qismi. Endi bizga bularni har birini alohida-alohida deylik, sectionlarga ajratib, SASS-da yozishimiz sal xatoroq bo'ladi, ya'ni kodlarimiz qaytarilgan bo'ladi. Shuning uchun biz grid layout yasab olishimiz kerak. Ya'ni grid layoutda biz row va kolumnalarga ajratamiz va shu orqali biz qo'shimcha classlardan foydalangan holda bemalol boshqa saytda boshqa sectionlarda, ya'ni qismlarda ishlatsak bo'ladi. Demak, shu layoutni yasashni ushbu darsimizda ko'ramiz. Demak, buning uchun nima qilamiz? Birinchi bo'lib layout ichiga bitta fayl ochib olamiz. Uni nomi bizda grid.css bo'ladi. Endi buni main ichida berib o'tamiz. Layout papkasining ichidagi grid fayl saqlaymiz. Demak, main bizga kerak emas. Endi birinchi grid ichiga nima yozamiz? Row kiritamiz, ya'ni bu qo'shimcha class, bundan bemalol xohlagan joyimizda ishlatsak bo'ladi, ya'ni HTML da. Demak, rowimiz ichida display flex beramiz. Ya'ni shu layout yasashimizda flexdan foydalanamiz. Bundan tashqari biz floatdan yoki bo'lmasa gridlardan ham foydalansak bo'ladi, lekin ushbu darsimizda demak flexdan foydalanib ko'ramiz. Hop, keyingisi justify content space, xato yozdim, justify content space between, keyin flex wrap beramiz, ya'ni agar birinchi qatorimiz to'ladigan bo'lsa pastki qatorga tushadi. Hop, demak mana yasab oldik. Endi pastga tushib ustunlarni yasashni boshlaymiz. Demak, ustunlarga class berib o'tishimiz kerak. Bizda har xil ustunlar bor. Misol uchun, ikkita ustunni uzunligiga teng bo'lgan ustun yoki bo'lmasa 3 taga yoki 4 taga yoki bo'lmasa 1 taga teng bo'lgan ustunlar mavjud. Shularni alohida-alohida classlar bilan nomlab olamiz. Demak, birinchisi eng osondan boshlaymiz. Call 1 of 2. Bu bizda, ya'ni bizda ikkita ustun bo'ladigan bo'lsa, shu ikkita ustundan bittasini uzunligini beramiz buni ichiga. Ya'ni biz width dan foydalanamiz. Width, keyin calc ishlatamiz. Calcdan foydalanishimizni sababi bizga demak, foiz va piksellarni bir-biriga qo'shish, ayirish amallarini bajarishimiz kerak. Biz agar shundan SASS o'zidan foydalanadigan bo'lsak, ikkita har xil unitlarni bizga qo'shib, ayirib bera olmaydi. Shuning uchun ham biz calcdan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Demak, calc ichiga yana bitta qavs ochamiz va uning ichida 100%. Keyin maketga kiramiz. Ko'ramiz, mana misol uchun ushbu 4 ta ustun. Bularning orasida masofa bor mana. Bittasini tanlaymiz va o'lchab ko'radigan bo'lsak, mana 30 chiqyapti. Hammasi demak 30 dan iborat. Demak, biz buni berib o'tishimiz kerak. Agar bizda 2 ta kolumn bo'ladigan bo'lsa, bizda demak bitta orasida masofa bor, ya'ni gap bor. Demak, buni biz 100 dan ayirishimiz kerak. Demak, 30 pikselda endi buni 2 ga bo'lib qo'yamiz. Ya'ni bittasini uzunligini topishimiz uchun, bitta kolumnni uzunligini topishimiz uchun saqlaymiz. Endi kelinglar, hop, background color
bera olamiz. Misol uchun black rowga color beramiz. Unga white beramiz. Ya'ni fonimizni berib oldik rangini bir-biridan farqlashimiz uchun. Endi indeksga kiramiz. Birinchi container ochamiz. Container ichida row hozir yasab olgan klassimiz va ustun nomi. Ya'ni call 1 of 2. Mana saqlaymiz, brauzerdan tekshiramiz. Demak, mana bittasini uzunligi hosil bo'ldi. Endi misol uchun ikkinchisini kiritadigan bo'lsak, mana kiritib ko'ramiz ikkinchi ustunimizni. Demak, bitta umumiy qatorimizni egallab oldi. Ikkita ustun hosil bo'ldi bu yerda, orasida mana 30 piksel. Endi bularni bir-biri masofa ochilishini sababi bizga rowga justify content space between berganimiz sabab bo'ldi. Va bu yerda mana widthsiga 30 piksel berdik, ya'ni shu 30 pikselni ayirdik biz. Shunda ushbu holatga keldi. Endi bizda boshqacha turdagi columnlar mavjud, ya'ni boshqa widthsdagi shularni ham kelaylik yasab olamiz. Misol uchun yana bittasi 3, ya'ni bizda 3 ta column bo'ladigan bo'lsa, shularni ham birinchisini, widthsini berib ko'ramiz. Endi bunda bizga birinchi bo'lib bu yerga 2 ni qo'shishimiz kerak, sababi bizda 2 ta gap bo'ladi. Agar biz 3 ta column yasab o'tgan bo'lsak, keyin buni 2 ga emas, 3 ga bo'lamiz. Oralarini ochib qo'yishimiz kerak. Demak, mana saqlaymiz. Endi shu klassni indeksda beramiz. Pastga tushamiz. Endi xuddi shundan yana ikkita qo'yib olamiz. Saqlaymiz va tekshirib ko'radigan bo'lsak, mana demak bizda 3 ta kolumna hosil bo'ldi, ya'ni har bittasi o'zini widthsiga ega bo'lgan. Bitta ish qilishimiz kerak, ya'ni ikkita kolumna bo'ladigan bo'lsa, ya'ni pastga tushadigan bo'lsa, bularni orasida margin bottom berib olishimiz kerak. Buni biz gridda har bitta berib o'tgan klassimizga berib chiqsak bo'ladi, ya'ni margin bottom deylik 10 yoki 20 piksel har biriga berib chiqsak, bu biroz xato bo'ladi, ya'ni bersak bo'ladi, lekin kodlarimiz ko'payib ketadi. Buni oldini olishimiz uchun demak, biz CSSda atributlarni aniqlab oladigan selektordan foydalanamiz, ya'ni birinchi ushbu qavsni belgilaymiz. Buni ichiga demak, birinchi atributni nomini yozamiz. Misol uchun alt bo'ladigan bo'lsa, alt deb yozib, keyin buni tenglaymiz. Ya'ni altning ichidagi nomiga. Shunda biz shu altdagi elementimizni talab olgan bo'lamiz. Endi bizga alt emas, class kerak bo'ladi. Endi klasslarimiz nomlari har xil. Misol uchun yana pastga tushadigan bo'lsak, call 1 of 4 bo'lishi mumkin yoki yana boshqa turdagi klasslar bo'lishi mumkin, lekin bularda umumiylik mavjud, ya'ni hamma klasslarda boshlanishi call keyin chiziqcha bilan boshlanadi. Demak, shundan biz foydalanamiz, ya'ni hamma klasslarni tanlab olishimiz uchun. Demak, boshlanishini belgilashimiz uchun class yoniga ushbu belgini qo'yamiz va qo'shtirnoni ichiga call chiziqcha. Shunda menga boshlanishi call chiziqcha bilan boshlangan hamma klasslarni tanlab beradi row ichida.
Buning ichiga margin bottom beramiz. Keling, margin bottomni bu yerda ko'rib olamiz qancha uzunlikka egaligini. Misol uchun ushbu kartalarimizdan ko'radigan bo'lsak, bu yerda mana 30 pikseldan iborat ekan. Bu yerga ham 30 piksel beramiz. Saqlaymiz va tekshirib ko'ramiz. Shunda mana oralari ochildi. Hop. Bizda bu geplarni alohida o'zgaruvchi qo'llashimizga kerak, sababi keyinchalikda misol uchun bilan o'zgartirmoqchi bo'lsak, grid ichiga kirib har birini o'zgartirishimiz shart bo'lmaydi, ya'ni variables ichiga kirib, shuni berayotgan qiymatimizdan o'zgartirsak, shuni o'zi yetadi. Demak, bu yerda size pastiga o'zgaruvchi kiritamiz, misol uchun gap chiziqcha vertikal. Vertikal 30 pikselada. Gap horizontal. Yam 30 piksel. Saqlaymiz. Bo'ldi, endi bizga kerak emas. Endi grid ichiga kirib shu o'zgaruvchilarimizni berib o'tsak bo'ldi. Demak, bu yerda bizda gap vertikal bo'ladi. Widthlarning ichidagi ushbu 30 pikselimiz bizda gap horizontal bo'ladi. Shuni biz pastga ham berib olamiz. Lekin agar buni saqlaydigan bo'lsak bizda xato bo'ladi, ya'ni mana ko'ramiz, xato chiqyapti. Sababi biza kalki ichida o'zgaruvchimizni shunda o'zini bera olmaymiz. Buni oldiga reshotka, keyin buni qavs ichiga olib qo'yishimiz kerak. Shunda to'g'ri hisoblaydi. Buni ham shunga o'zgartiramiz, saqlaymiz va tekshirib ko'ramiz. Mana eski holatiga qaytdi. Endi kelinglar boshqa klasslarni ham beramiz. Misol uchun bizda to'ram bo'lishi mumkin. Ya'ni to'rni maketimizda mana ikkita joyda ishlatilgan, bu yerda 4 ta, bu yerda 4 ta, ya'ni bitta rowimizda 4 ta kolumdan iborat. Demak, buni width qanaqa bo'ladi? Demak, agar 4 ta kolom bo'ladigan bo'lsa, bu yerda mana ko'rayotgan bo'lsak, geplari bitta, 2 ta, 3 ta. Demak, bu yerga 2 emas, 3 qilamiz. Keyin buni 3 ga emas, 4 ga bo'lamiz. Saqlaymiz, indeksga kirib, yana div ochamiz. Call one of four. Copy column. Endi xuddi shuni uchta pastga qo'yib olamiz va saqlaymiz. Kirib ko'radigan bo'lsak, mana bizda 4 ta kolumn hosil bo'ldi bitta rowda. Ya'ni endi biz shundan foydalangan holda, ya'ni klassdan foydalanib, ushbu ko'rinishdagi layoutni hosil qilsak bo'ladi. Endi bizda xuddi mana chi ichida, misol uchun deylik, kelinglar birinchi 3 dan boshlaymiz. 3 da biz ushbu ko'rib turgan 2 ta kolumnlarning uzunligiga teng bo'lgan bitta kolumn bo'lishi mumkin. Buna qanaqa yasaymiz? Oldin class beramiz, kelinglar. Bu bizda call to of 3, ya'ni bitta kolumn, ya'ni 3 ta sig'adigan row ichidagi bitta kolumnning uzunligidagi 2 ta, ya'ni ikkitasi bittadi. Oddiyroq qilib aytadigan bo'lsam, demak, buni qanaqa yasaymiz? Birinchi buni qavsga olamiz.
qavs qildik. Endi buni ko'paytiramiz 2 ga. Oralarini ochishimiz kerak. Va bu yerga gap horizontalni berib qo'yishimiz kerak. Sababi agar ikkitali qilmoqchi bo'lsak, orasida ham gap horizontal bor. Shuning uchun shuni berib o'tdim. Saqlaymiz. Endi shuni hisob ko'ramiz. Indeks ichida. Demak, bizga bundan ikkitasi kerak. Bundan biri 2 ga o'zgartirib qo'yamiz. Saqlaymiz va tekshiramiz. Demak, mana bizda call 2 of 3 va call 1 of 3 hosil bo'ldi. Endi xuddi shunaqa ko'rinishda bizda 4 ta ham bor, ya'ni 2 xili bor. Birinchisi 2 taligi va 3 taligi. Ularni ham hisob ko'ramiz. Buni copy qilib pastga tushiramiz. Endi birinchi 2 taligini ko'ramiz. Demak, 2 taligi bizda qavs bo'ladi. 2 ko'paytiriladi. Xuddi boyigidek gap horizontalni qo'shib qo'yamiz. Mana. Endi buni indeksga kirib pastga berib olamiz. Bizga 3 tasi kerak. Va bittasini o'zgartiramiz 2 ga. Saqlaymiz va tekshirib ko'ramiz. Shunda mana ikkita kolumn uzunligidagi bitta kolumn hosil bo'ldi. Endi 3 taligini ko'ramiz. Xuddi shuni kopya qilib olib pastga qo'yamiz. Va buni 3 ga o'zgartiramiz. Endi buni width qanaqa bo'ladi? Buni width bizda 3 ga ko'payadi. Bundan tashqari buni 2 ga ko'paytiramiz. Chunki agar biz 3 tasini tanlasak, orasida 2 tadan gap bor. Shuning uchun buni 2 ga ko'paytiramiz. Mana. Saqlaymiz. Indeksga o'tib 2 ta div ko'chirib pastga qo'yamiz. Bu yerda bizda bu 3 bo'ladi. Saqlaymiz. Tekshirib ko'radigan bo'lsak, mana demak, bizda 3 ta kolumn uzunligidagi bitta kolumn hosil bo'ldi va yonida bittalik kolumn. Demak, mana ushbu turda biz grid layoutini yasab oldik. Endi buni bemalol xohlagan bir sectionimizda ishlatsak bo'ladi. Kelinglar tozalab olamiz. Bu yerda kerak emas propertylarni, color kerak emas bizga. Keyin background colorlarni ham o'chirib tashlaymiz. Mana. Saqlaymiz. Demak, mana tayyor bo'ldi. Endi keyingi videoyimizda sizlar bilan shu classlardan foydalangan holda ushbu feature sectionimizni yasash ko'ramiz.